Assalomu alaykum qalbi quyoshlar, barchangizga yana bir tong muborak bo'lsin deya biz tabriklarimizni boshlab oldik. Albatta bu ilk tabrigimiz, birinchi tabrigimizni otajonimizni xursand qilishdan boshlab olamiz. Mana shunday chiroyli avtomobillarni baxtiyor otajonimizga taqdim etamiz. Barcha farzandlari nomlaridan hamda turmush o'rtoqlari nomlaridan mana shunday chiroyli sovg'alarni taqdim etib, ularni xursand qilamiz. Yana sovg'alarimiz bor, bizni kuzatishda davom eting. Hayot bo'stonini gulga Kömür bağbal atam dursun Hayat bustanını gülge Kömür bağbal atam dursun Hayat bustanıda Barchamizga mana shunday avtomobillarni dadajonimizga, ayajonimizga sovg'a qilish nasib bo'lsa aylasin deya barchamiz tadbirga qarab qani olg'a ketdik. Assalomu alaykum. Tavallud ayyomimiz bilan tabriklaymiz dadajon. Ayam bilan qo'sha qaring, baxtli bo'ling. Bizning baxtimizga, navolalaringiz baxtiga hamisha sog'omon bo'linglar. Bizaga hamisha soyabon bo'lib yuringlar. Biz sizlarning kitlaringizdan bitta-bitta davom ettirishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz dada? Sog'inlaringiz yaxshimi? Tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Bu yoshlarni ko'pini ko'ring. Baxtimizga hamisha sog' salomat bo'ling. Hammamiz nomimizdan tabriklayman. Assalomu alaykum, bu yaxshimisiz, sog'ingiz yaxshimi? Tabriklayman, yuzaga kiring. Uzoq umr ko'ring. Tabriklayman hamma hisobidan. Uzoq umr ko'ring. Onam baxtiga sog' bo'ling. Mayli, salomat bo'linglar. Sizni tabriklaymiz. Xudo bergan umrlarni ko'ring, hamisha ayamni baxtiga, bizani baxtiga sog' salomat bo'lib yuring. Haj yoshlarida ham mana shunday yig'ilishlar qilaylik. Hammamizni o'tirgan o'rnimiz yo'qolmasin, hech qachon kasal bo'lmang. Sog' bo'ling, hamisha ayam yonidan shunday hamisha navqiron bo'lib yuravering. Yana bir bor tabriklaymiz. O'zim nomimni, oyinam nomimni. Sog' bo'ling dada. Assalomu alaykum dadajon, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Ayam baxtiga, bizam baxtimizga hamisha sog' bo'ling. Alloh bergan umrni ko'ring. Bizam boshimizga bosh bo'lib hamisha bo'lib yuring, bosh bo'lib. Hajlarga borib kelgan, haj oshini qilib berish bizlarga yana nasib qilsin. Yana bir bor oilam nomidan, o'zim nomimdan tabriklayman. Hamisha sog' bo'ling. Assalomu alaykum dadajon. Avvalambor sizni tavallud ayyomingiz bilan tabriklayman. Alloh bergan umrni ko'ring. Hamisha hamma vaqt ayam bilan baxtli bo'lishingizni so'rab qolaman. Qo'sha qaringlar. Alloh bergan umrni unumli yaxshi o'tishlaringizda bizga ham hissamizni qo'shishni xohlaymiz. Allohim keyingi yillarga inshaalloh haj safariga borishni ham nasib ro'za aylasin.
Dadajon yana bir tabriklayman, baxtli bo'ling, sog'-salomat. Bo'tish barcha farzandlaringiz nomlaridan sizni xursand qilishlik. Onajon, otajon, shukronalik kunlaringiz muborak bo'lsin deymiz. Ilohim mana shunday baxtli kunlaringiz davomiy bo'lsin deymiz. Mana shunday kutilmagan sovg'alar hayotingiz davomida ko'p bo'lsin deymiz. Ilohim umringiz uzoq, tanajoningiz sog' bo'lsin. Avvalambor chim qalbimizdan jamoamiz nomidan chim qalbimizdan muborak bo'l deymiz. Farzandlaringiz baxtiga sog'-salomat bo'ling. Ilohim dunyo turguncha turing deymiz. Biz G'ayrat akamiz, Jamshid akamiz, Shohrux akamiz, hamda Farruh akamiz, Shavkat akamiz, barcha kelinlaringiz hamda umr yo'ldoshingiz, onajonlarimiz nomlaridan tashrif buyurganmiz. Bugun dadajonimizning shukronalik kunlari. Baxtimizga bor bo'lsinlar. Ilohim, dunyo turguncha tursinlar. Yonimizda bosh-bosh bo'lib tursinlar. Otajonlarimiz, onajonlarimiz doimo bizni deb yashaganlar. Tinimsiz mehnatlar qilganlar. Go'dakligimizdan tosh yoshimizgacha tinimsiz mehnatlar evaziga voyaga yetkizdilar, mehr berdilar. Beminnat mehribonlarimiz, otajonimiz, onajonimiz baxtimizga bor bo'lsinlar. Tobimiz qochib qolsa yonimizga girdi kapalak bo'ladilar. Agar mehmonga borsak yonimizdan turmasdan onajonimiz biz uchun xizmat qiladilar. Onajonimizni yaxshi ko'rishimizni ayting, dadajonimizni yaxshi ko'rishimizni ayting, vaqtimizga bor bo'lsinlar dedilar hamda bugun ayajonimiz uchun dunyodagi eng chiroyli guldastalarni taqdim eting deganlar bitta chiroyli qarsaklar bilan. Mana shunday chiroyli guldastalarimiz onajonimiz uchun atalgan. Qarsaklar bilan marhamat topshirib qo'yasizlar. Hamda mana shunday chiroyli qo'shiqlarni jamoamiz nomidan tabriklay olasiz. Yo'ldosh
Tizzangizga qo'yolmayman bosh. Chaqaloqdek ko'zlarimda yosh. Ona, sizni juda sog'indim. Tunu jonim, salomat chiqib. Ko'nglim biroz g'ash bo'lar faqat. Ming bor bilan yozayapman xat. Dada, sizni juda sog'indim. Ohim aytsam ko'kka yetyapti. Kullar asta asta vayron etyapti. Juda ko'rgan, kelib ketyapti. Ona, sizni juda sog'indim. Chalg'i dunyo ishlarim tutgan. Go'r nodonman sizni unutgan. Farishtamsiz yo'llarim kutgan. Ona, sizni juda sog'indim. Bo'lmasangiz dunyo menga tor. Sizdan bo'lak axir kimim bor? Yana bir qish yo'g'arlaydik bor. Dada, sizni juda sog'indim. Dada jonimiz, ay jonimiz vaqtimizga boy bo'lsinlar. Yaqin fursatlar qoldi, yonlarida bo'lamiz. Bag'rlarda to'g'ri, yo'llarda turamiz dada. Chiroyli tarsakinglar bo'lsin. Ayollaringiz muborak bo'lsin. Hamda otajon, amakijonlarimiz, barcha aka-ukalaringiz nomlarida mana shunday chiroyli to'ylarni qabul qilib olasiz. Bitta chiroyli qarsaklar bilan marhamat. Topshirib qo'yasiz sovg'alarni. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar. Mana bugun bir ajoyib kunga guvoh bo'lib turibmiz hammamiz ham. Mana Baxtiyor do'stimiz juramiz mana bugun tavallud kunlari ekan. Hammana bizga jurlar tabriklab keldi bugun. Ajoyib bizdan kelganimizga. Mana shu kelinki do'stimiz kelin bilan qo'shaqal baxtli bo'lsinlar. Nima niyatlar bizga yaxshi niyatlar etsinlar. Farzandlarni bo'lsa, o'g'illarni bo'lsa sog'-salomat bo'lmasin. Shu hammalarning ustida katta emas, katta kattakalari shu sog'-salomat bo'lib yaxshi kunlarni to'ylarni boshlab o'zlar deyman. Mana farzandlarim bilan so'rib nimalarni ko'rsa farzandlarni har doim xonadonga yaxshi kunlar kelaydi. Yurtimiz tinch bo'lsin. Mana nazib bo'lsa yangi yil keladi. Yangi yilda hammamiz oilamizni sog'-salomat kutib olib yurtimizga tinchlik, osoyishtalik, xalqimiz tinch bo'lsin. Nazib bo'lsa kelasin bayramingiz, bayramingizdagi yangi yildagi nima niyatingizni yetkazsin. Albatta do'stim kelin bilan ikkalasi bandan huzur ko'ringlar. Mana Rossiyadagi ham gaplashdim ham sog'-salomat bo'lsin, uzoqdagi ham. Ularning topkalari yaxshi kelib, nazib bo'lsa mana to'ylar, maratda mashinada yaxshi-yaxshi kunlarni shu guvohi bo'laylik, biz ham sherik bo'laylik. Hammani xonadonda tinchlik, sog'lik bo'lsin. Sizlarga rahmat yerda hammalaringiz mana shu ishlaringizga muvaffaqiyat, sog'-salomat bo'lib, xalqqa yetib xizmatdan charchamaydi, sog'-salomat bo'linglar. Rahmat, sog' bo'ling. Mana do'stimga yaxshi gapdan gapirsa, bilyapsan, Baxtiyorjon yaxshi yetsin, kelganidan qo'sha qarsin. Safar yurgan
Yerlerimizden ödem Allah bilir ki rızkı berkesi versin, kesme körge berke, rızvarge berke versin. Ancak kirlerimde koşa kaz, ne yapsam diye sergi etsin. Yani yiyiz de hemen azı, yani muvaffakat edeyim ben. Yani bereke, hemen sağ olup, büyük ol, hemen yitkazıp, aşıp, kızlarımız ne yoksa sizlere bereke versin. Ne yapsam diye sergi etsin, işlerinizi tut versin de, şu haklı hizmeti kuluruyla. Sağ olayım, iyi. Namoqchimiz. Chiroyli qilib tabriklab qo'ysak ijoningiz bo'ladimi? Marhamat. Mana shu sherda bo'lgan gaplarga qo'shilamiz. Mana akam yuzlay kirsinlar, oyam mana qo'sha qarasinlar. Rahmat. Alloh huzurini ko'rsinlar, navlar bizga sog' salomat bo'lsinlar. Mana kelayotgan yangi yil hammamizga omad keltirsin. O'sha qarib sog' salomat bo'lib, Alloh huzurini ko'ringlar. Rahmat. Chiroyli qarsagilar bo'lsin. Otajon Singil joylari nomlarda mayli xola joylarimiz yaqinroq kiyib olasizlar chiroyli tabrik so'zlaringiz bo'lsa marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Akamni bugun tug'ilgan kunlari bilan tabriklayman. Xudo bergan umrini ko'rsinlar. Farzandlarini, oilalarini baxtiga sog'-salomat bo'lsinlar. Kim nechchi yuz yoshlarga kirsinlar. Har doim sog'-salomat bo'lsinlar. 2023 yil hammaga baxt va omad olib kelsin. İlohim aytganingiz kelsin deymiz, tilaklaringiz ijobat bo'lsin. Otajon, ilohim bu yilgi hojatalik, hojonalik baxtlari onajonim bilan birgalikda sizga ham nasib va roza aylasin deymiz. Barcha farzandlaringiz baxtiga sog' bo'ling. Eng avvalo sihat salomatlik hech qachon sizni tark etmasin. O'z otajon, onajonim sizni tabrikladilarmi? Endi tabrikladilarmi? Onajon yonimizdan kelib olasiz, yaqinroq, yaqinroq. Ertalabdan beri tabriklayotsiz. Ertalabdan beri. Endi yolg'on gapirmang-da, rostini aytib qo'ydingiz. Onajon, otajonimizni bir chiroyli qilib tabriklab qo'yasiz, marhamat. Berdan keling. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Hammalaringiz xush keldinglar. Nima deyman? Bir insonga faqat balalarni, mana baxtimga hamisha boshimizda bosh bo'lib yurishni Allohdan so'rayman. Tanijonlari sog' bo'lsin. Safarda yurganlarni hammasini Xudoning o'zi panohida asrasin. Oy bortdilar, omon kelsinlar. Sizga sog'lik tilayman, sog' bo'ling. Qarsagilar bo'lsin. Chapachasi bo'lish kerak-da o'zi bugun. To'g'rimi? Otajon, farzandlaringizga qarsagilar bo'lsa, qarsaka arziydi. Otajon, farzandlaringizga chiroyli qilib duo qilib qo'yasiz. Qimmatga baho otajonimiz, qimmatbaho duolarni yaxshi ko'ramiz. Duolari sabab mana shu yoshlarga yetib yuribmiz. Endi xalqni oldida boshimizni ko'tarib yurishimizni asl sababchisi dadajonimning duolari bo'ladilar dedilar. Chiroyli qilib duo qilib qo'yasiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar. Mana shu bugun tavallud kuniga xush kelibsizlar. Xudoyim meni bilishni baramni tanishtirdi ekan. Xudoning o'zi asrasin hammalarini, ko'p qatori ballarim nemasini hammani asrasin. Nasib bo'lsa 23 yil hammaga omadli yil kelsin. Shuning uchun bunday omad tilayman. Men shuncha niyat qilib, shuncha nimani niyat qilgan ekansizlar, Allohim sizlarga farzandlaringizdan bundan ziyodada qaytarishni nasib qilsin. Dadajoningni baxtiga sizlar hammalaringiz sog' bo'linglar, biz ham baxtimizga dadajoning sog' bo'lsin. Assalomu alaykum. Ilohim aytganingiz kelsin deymiz. Otajon, 2023 kelayotgan yangi yilimiz omadli yillardan biri bo'lsin deymiz. Kirib kelayotgan yangi yillar muborak bo'lsin hamda yangi sovg'alar muborak bo'lsin. Chiroyli qarsaklar bilan mana shunday chiroyli sovg'alarni farzandlaringiz nomida qabul qilib olasiz. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, mezbonlar. Amaka bir ona kelinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum.
Bugünkü yaxshi kunda bo'lsa, oyajon. Mana bu yerdan keyin mana shuncha yil sizlar qilgan mehnatlaringizni mana bugun mevasi pishdi. Xudo har kimni balasidan solsin. Ana shu G'ayratjon, Shahrozjon, Farrojjon hammasi sog' bo'lsin. Jamshidjon bular vaqtiga sizlar sog' bo'laveringlar. Mana bu omonatni oling. Bitta qarsa jo'nalaylik. Xudo xolasa mana shu mashinani oldiga oyamni mindirib, oyam qayerga o'sha yerga olib kelyapsiz. Chunki oyamning mehnati ham ozgina emas. Oyajon, tabriklaymiz. Mana shunaqa farzandlarni katta qilganlaringiz u balma maqtansa, g'ururlansa arziydi. Chunki sizda otasi bor, sizda onasi bor. Hamma farzandi ota-onasini boshiga ko'tarsa arziydi. Qayda ko'rganman desam, ularlikda ko'rdingiz deydi. Qaylarda ko'rganman. Hey, hey,
Rahmat. Dünya turgunca turusunlar. Fakat maşı yaş külleri kiledik. Rahmat. Yükseligimiz abadi busun. Hani orada seyler busun amalga olsun. Rahmat. Las falan hemşe şimdi açık busun. Bana da o yigitler yana böyle kuştuklar. Böyle maşın tabi ki kıyana geldiler. Bu maşını tuyla yaş külleri gelmeyin. Yan gelmeyin dedi. Rahmat. Fakat hemşe gülleriz ok busun. Vallahi hemşe kıyana. Rahmat vallahi. Rahmat. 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 Rahmat.